Bugun mana 24 iyun 2026-yil. Kechagi O'zbekiston Portugaliya o'yinidan keyin hammani kayfiyati tushib o'tirganda, biz sizlarning kayfiyatinglarni ko'tarmoqchimiz. Sababi Qora Shahzoda zotli va Jersey Gigant zotli 1 oylik va undan kichkina bo'lgan jo'jalarga, shu yerda jo'jalarni hammasiga скидка narx, eng maksimal tushirilgan narxda jo'jalarni qo'yamiz, ko'pincha qo'yavermaymiz. Shu hafta oxirigacha, ya'ni 24, 25, 26, 27 va 28 iyun kunlari shu narxdan xarid qilsanglar bo'ladi. Video davomida hammasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Ulgurgan ulgurib qoldi. Qancha vaqtli aloqaga chiqsanglar, shuncha zo'r jo'jalarni qo'lga kiritasizlar. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, 26 kunlik Jersey Gigant zotini jo'jalari, свет lari o'chirib qo'yilgan, ancha katta bo'lib qolgan Jersey Gigant zoti. 38 mingdan qilib beramiz, 26 kunlik. Biz bularni bir haftaligini 40 ming, 45 mingdan sotganmiz paytida. Hozir mana 38 mingdan qilib beramiz shularni, faqat 5 kun, ulgurib qolinglar. Mana bu yoqda 18 kunlik Jersey Gigant zotini jo'jalari, ko'rishingiz mumkin, 30 tacha bor. Narxini 33 mingdan qilib beramiz. Jersey Gigant zoti 18 kunlik. Mana bu yoqda 10 kunlik va 2 kunlik Gigant Qora Shahzoda zotini jo'jalaridan bor. 60 mingdan sotilgan edi bu jo'jalarimizni. Hozir 40 mingdan qilib beramiz sizlarga. Faqat 5 kun bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Gigant Qora Shahzoda zotini jo'jalari. Bu yoqda ham 2 kunlik Jersey Gigant zotini jo'jalari bor. Bularni 25 mingdan qilib beramiz. Toza zotli Jersey Gigant zotini jo'jalari. Va bu yoqda 10 kunlik Jersey Gigantlarimiz ham bor. Bularni 28 mingdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib yetkazib beramiz. Sog'lom yetib boradi. Kech salqinda chiqib yuboramiz, ertalab azonga yetib boradi jo'jalar. Va undan tashqari bizda 1 oylik va 3 oylik jo'jalarimiz ham bor sotuvda. Keyingi videolarda ko'rishingiz mumkin. Videoni parranda ishqibozlarga jo'natib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yishni va videoga layk bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.